Niye o şu vadilik müklüsler, Namangan, Andijon, Farg'onalik ishbozlardan keyin va balkim ba'zi jihatlarda o'yda o'tayotgan uyda o'tayotgan arenalarda o'ynamg'argan. Ulardan oldindagi Toronda esa 12 ochko mavjud. 1 ochkolik farq. Lekin Toronda kecha ko'rdingiz, Toron jamoasi bu tur doirasidagi o'z uchrashuvini o'tkazib bo'ldi Olimpik bilan. Aniqroq irodali o'yin ko'rsatib va So'g'diyonada 22 ochko bor. Ya'ni Bunyodkorning yuqorisidagi va ortidan kelayotgan jamoalarni jamoan biz hozir 8-chi va 13-chi o'rindagi jamoalar to'qnashuviga guvoh bo'lamiz. Ko'rib turganingizdek maydon markazida Buxoro jamoasi hujumchisi to'pni o'yinga kiritib berishga tayyor. Ya'ni mehmonlar bugungi o'yinni boshlab berishadi. Uning uchun hakam Rustam Lutfulinning qushtagi kerak bo'ladi. Men esa hali tarkiblarni tanishtirishga shoshilmayman. 9-chi raqamdagi Buxoro hujumchisi Jasur Xolto'rayevni boya ko'rdingiz. Bu esa bosh arbitr. Demak, chap tomondagi darvozani mezbonlar himoya qilishadi. Qora kulrang yo'l-yo'l liboslarda harakat qilishsa, ular Buxoro oq rangli libosda bugun o'ynaydi. O'ng tomondagi darvoza aynan mehmonlar tomonidan. Hozir esa to'p o'yinga kiritiladi. Buxoroning hujumi yakuniga yetadi. Ungacha o'zgarishga kirish boradi. Yaxshi uzatma Ortiqboyev zarba bu yerda darvoza Superliga doirasida. Oh, yaxshi uzatma Hakimov tomonga. Hakimov Ismoil Aliyevga qoldirdi. Endi qanday yo'l tutiladi? Hakimov tomonga uzatma. O'tdi zarba. Ancha xavfli, lekin noaniq. Hakimov va uning jamoadoshlari O'tkorovga yaxshi vaziyat yaratib bergan edi 20-daqiqada. Lekin tayyor emas ekani 45-chi raqamdagi futbolchi. Menimcha Hakimovning o'zi zarba berib yuboradi degan edi. Holatni qayta ko'rishimiz mumkin biz. Ismoil Aliyevga qaytarganida eng to'g'ri qaror edi. Mana bu yerda e'tibor bering. Yo'nalishni o'zgartirib berdi. Hakimov assist yozib qo'yish mumkin edi. Ortida kim borligini ko'rdi. Bu hujumchining plus tomoni. Yaxshi o'ynadi shu holatda. Hakimov to'xtatib berdi, jamoasiga olib berdi va Ruziyevga vaziyat yaratishga yordam berdi. Aniqrog'i yaratib berdi o'zi. Bu yog'i omad. Yevropada esa allaqachon 17-16 yosh futbolchilar debyut qilib, jamoa rekordlarini urib yuribdi. Maydonga tushib o'chi. Bizda ham shunday, masalan, kecha qoyil qoldim Ivan Boshkovichning So'g'diyona tarkibida 2006 yilda tug'ilgan futbolchilarni maydonga tashlaganligini, 17 yoshli futbolchilarni hali maktab o'quvchisi, masalan, Florian Wirtzni ko'pchilik biladi, Germaniya terma jamoasi futbolchisi, o'sha bir paytlar Leverkusen tarkibida maktabda imtihondan haydalib yurgan bolalar o'yinga yuradi. Oh, to'g'ridan to'g'ri zarba va gol! Buxoro futbolchilari 21 daqiqada o'ziga nisbatan ishlatilgan qo'pollikdan so'ng Asirbek Qayumov nima bo'ldi? Qo'l qayrilib ketdimi? Ichkariga qaytarmoqchi bo'ldimi? Nima bo'ldi hozir? Suhrob Sultonov texnik xato aynan undan. Yo'nalish o'zgargani bor edi, sapchida, lekin baribir ham aniq ravshan ko'rinib turgan edi. Takror e'tibor bering, qanday zarba ishonch bilan. Sapchida mana shu yerda menimcha Sultonovni chalg'itgan vaziyat shu bo'lsa kerak. Yoki ikkilanish, ichkariga uraymi yo tashqariga chiqarib yuboray? Menimcha ko'proq yerga sapchigani. Va bu yerda futbolchining Ortiqboyev top bilan va topni yo'qotdi. Bunyodkor yaxshi vaziyat bo'ladi. Qani mana bu yerda gol! Ortiqboyevning xatosidan so'ng o'zi golga sababchi bo'lgan Milan Marchich xatosini yuvdi. Esingizda bo'lsa, aynan mana shu futbolchi Asilbek Qayumovga nisbatan ishlatgan qo'polligidan so'ng Buxoro hisobni ochgan edi. Xato ko'rishingiz mumkin, qarang. Ortadan kelib qolganligini sezmadi, pas bermoqchi bo'lgan edi Bunyodkor futbolchisi turgan edi va baribir oldirdi to'pni. Zo'r o'ynadi Marchich, xatosini yuvdi. Ha, yuvdi gol bilan va hisobni tenglashtirdi. Ikkinchi bo'lim yakunlandi. Hammasi tushunarli. Rustam Lutfulin tomonidan boshqarilayotgan o'yinning birinchi taymida hisob 1-1ligicha tugadi. Xo'sh, qanday bo'ladi o'yin? Hozircha Bunyodkor birinchi taymning o'zida chiqib ketdi vaziyatdan, ya'ni hisob torta qolayotgan nuqtasida. Balkim ikkinchi taymda yana qaytadan boshlab Buxoro ham jiddiy jang taklif qilar yoki Bunyodkor vaziyatni
o'z foydasiga burib ketishga harakat qilib ko'rar. Hammasi tushunarli, odatda mana shunday bo'lib olamiz va 15 daqiqalik tanaffusdan so'ng yana ekran orqali uchrashamiz. Kerakmi jamoaga Norxonovni tashladim. Demakki, hujumlardan ikkala jamoa ham oldinga o'tishdan umidni uzmaymiz va faktlar bilan, ya'ni hujumkor Zatulla Pulatov tomoniga bo'lgan uzatma. Darhol o'yinga kirityapti. Marchich va oldinga. Ofsayd yo'qmi? Hakimov ichkariga kirib bordi. To'rt burchak ichida Hakimov oxirigacha yurish qiladimi? Marchich ancha xavfli. Ofsayd endi qayd etilyapti. Jasur Hakimov o'zi bilmagan holatda Marchichga to'pni yetkazib qo'ydi. O'zi aslida esa vaziyat boshqacharoq edi. E'tibor berishingiz mumkin, mana bu yerda kuzatishingiz mumkin. Hozir oyoq qolib ketgan ekan, lekin himoyachida Hakimov qarang. Nima qilishini bilmay qoldi shu yerda, o'zini yo'qotgandik. Baxtiga raqib himoyachisi yordam berib yuborgandi. Mana bu yerda yaxshi hujum tashkil etyapti. Mahamadjonov, Mahamadjonov ichkariga pas, mana bu yerda yaxshi harakat. Chiroyli o'ynamoqchi bo'ldi Bunyodkor futbolchisi. 90 plus 7 daqiqa boshlandi. Norxonov kurashishadi hozir. Stanislavovich yaxshi, Norxonov birga bir chiqib olyapti. Shohruz gol! Gol! Shohruz Norxonov 90 plus 7 daqiqada g'alaba goli.